O'rtoqlar, Instagramga kirsam, bomba tushgan. Hamma menga yozib tashlayapti: "Eringizni xotini bor, bolasi bor, siz kimnidir oilasini buzgansiz". O'rtoqlar, mani erim uylanmaganlar, официально hech kimga uylanmaganlar, ZAGSlari yo'q, hech qayerda to'ylari bo'lmagan, qaynonamni uylariga kelin salom qilib kirgan kelinlari yo'q. Alhamdulillahki, mana mani kelinim deb qabul qilganlar. Inshaalloh, salomimizni ham, to'yni ham, hammasini ko'rasizlar. Mandan oldin hayotlarida nima bo'lgan, ko'chada kimlar bilan yurganlar, qanaqa yurganlar, nechta farzandlari bor, 10tami, 100tami, u narsa mani qiziqtirmaydi. Muhimi, mani hayotimga kirganlarida hech kim yo'q edi hayotlarida. Va agar bo'lsa sizlarda, qani, yuboringlar, ko'raylik, nima qilasizlar tuhmat qilib, boshqa qilib. Ularni ayollari yo'q mandan boshqa, alhamdulillah. Va fitna chiqarishdan ehtiyot bo'linglar. Biza baxtlimiz, bizani.